Дорогие друзья, вновь я приехал на зиарат Арстан Баба. Здесь есть вода, источник, который со всего мира приезжают, пьют. Арстан Баба. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana saxovatli Ramazon oyida Qozog'iston o'lkasida Chimkentda chiqqan yuziga Turkistonga qarab yo'l olsangiz, chap tomonda butun dunyo xalqi musulmon Arslon Bobo ziyoratgohi. Hozir biz mana bu joyga borib tabiiy Allohning suvini zamzamidan olamiz. Og'iz ocharda shu suvdan Muratbek bilan ikkalamiz ichamiz. Alloh yo'liga. Bismillahirrohmanirrohim. Meni do'stim Muratbek niyat qilib suv ishyotir. Bu suv Allohning suvi shifo bersin. Do'stimga ota-onasini ruhlari shod bo'lsin. Xudoy xolasa niyat etib xursand aka suv tortayin deyotir. Bismillahirrohmanirrohim. Aziz do'stlar, mana ziyoratga kelsangiz, Arslon Boboni mana quduqi. Bismillahirrohmanirrohim. Saxovatli ro'za Ramazon oyida mana shu quduqqa men tashlayman. Keling, yaqin keling. Buni olib. Mana ishini ko'ring. Quduqda. Allohning bergan suvi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu ko'chataga borsangiz, aziz do'stlar, Ahmad Yasaviyga borib, Turkistonga borsangiz, bu ko'chata degan toqqa chiqib, tog'da ham shu suvni olasiz. Bu quduq suvi, shifo suvi. Xudoning bergan suvi ekan. Bu ish cho'li biyobonda. Вот, дорогие друзья, кто едет в Мекке, хадж, он должен приехать сюда. Я держу ороза, og'zashga. Va olasi mana. Bismillahirrohmanirrohim. Meni do'stim Muratbek juda savob ish qildi. Muzdekini? Salqin. Bismillahirrohmanirrohim. Shifo, manda shifo. Aziz do'stlar, Turkistonga borsangiz, Ahmad Yasaviyda Xudo yo'q. Ahmad Yasaviydan Qoptaga chiqsangiz, Ko'kashataga borib, Ko'kashatada ham shunday Xudo bor. Ro'za Ramazon oyida mana shu joylarga ziyoratga kelib suv ichish nasib etgan ekan. Alloh quvvat bersin. Murat, yana bir ish qilasizmi? Bir shivalam. Ziyoratiniz qabul bo'lsin do'stim. O'rman. Muratbek Muratnoqsi. Mana aziz yurtdoshlar, Arslon Boboga ro'za Ramazon oyida ziyoratga keldim.
Biz endi Turkistonga boramiz. Ahmad Yassaviyni ziyorat qilamiz. Mana Boran bobo Lashin deb atalgan 17-asrning o'sha Qumrot elining nimasi edi. Alloh rahmat qilsin. Derazamning oldida bir tup o'rik bog' bo'lib gullar. Mana ziyoratga kelib kecha Arslonbobni ziyorat qildim. Arslonbob boboda ziyorat qilib suvda olib kelib Hoji Ahmad Yassaviy bobomni xotirasiga o'razani ochib o'sha suvni ichdim. Mana qarang. Turkiston oblasini va qo'lanki Hoji Ahmad Yassaviy boboni atrofida o'riklar gullabdi. Ertaga bayram. Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin, Qozog'iston xalqim. Великий шел буй путь, Жепек шел, Рохи обрешим, Буйк Ipak yo'l, Silk Road, Buyuk Ipak yo'li. O'rta Osiyoda karavonlar mana xohlasangiz Xitoydan, xohlasangiz Samarqand, Buxorodan Turkiston shahrini Hoji Ahmad Yassaviy ziyoratiga xush kelibsiz. Avvalambor do'stlar, O'kashata ziyoratgohini albatta ziyorat qilib, keyin Makka Madinaga ketishgan. Turkiston oblasiga kelsangiz, Ahmad Yassaviydan Tepalikka chiqib, mana shu ziyoratgohni ziyorat qilib, keyin Makka Madinaga ziyoratga otlanishadi. Bismillahirrohmanirrohim deb mana yaxshi niyatlar bilan keldik aziz do'stlar. O'kashata 7-8-asrlar. O'sha davrda men o'sha 2015-yil velosiped bilan kelganimda, Moskvaga ketgan paytimda ziyorat qilib ketgan edim. Mana shu yerga bir qora menga duolar bergan edi. Mana Komil qori Haydar o'g'lining 1911-74-yillarda qo'yilgan nimasi. Mana shu nimasi bilan daromati bilan O'kashata dargohga ziyoratgohga qo'yilgan ekan. Mana hozir bahor fasli yoshlar, bolalar xizmatda ichkarida kirib qor aka Qur'on tilovat qildilar. Mana shu O'kashatani mana shu joydan izlari bor ekan. Mingan tuyalarning izlari. Mana bu qabr toshlari shu yerdan ichkaridagi nimasi 27 metr uzunlikda. O'sha avliyolar kallasi olib tashlangandan keyin avliyolar olib qochib ketdi. To'g'ri deganda hozir boradigan joyda bo'lib, Makka Madinada obzanjon suvga chiqadi. Mana bu ko'rsatadi. Yan otamizni, bobomizni yerlarini izlab o'tdi. Shunaqa joy. Shunday joylarni Arab birlashgan davlatini musulmon diniy nazoratlarini nimaga olsa yaxshi bo'ladi. O'kashata Qudug'i 7-9-asr.
Xayrli kech, Xo'ja Ahmad Yassaviy. Toshkent-Moskva reysi Xo'ja Ahmad Yassaviy maqbarasi oldida. Xo'ja Ahmad Yassaviy maqbarasiga xush kelibsiz. Xayrli kech. Добро пожаловать в Туркестан. Это Xo'ja Ahmad Yassaviy. Исторический город Туркестан. Я прибыл в город Туркестан. Исторический город Туркестан. Xo'ja Ahmad Yassaviy. Как вы думаете, дорогие друзья, вечером снимать красиво или днем? Ahmad Yassaviy ziyoratgohiga xush kelibsiz.